Assalomu alaykum. Hozir New York aeroportiga qo'nyapmiz. Mana New Yorkni tepadan tomosha qilamiz birgalikda. Ko'ryapsizmi mana? Hamma baland binolar bir-biriga juda yaqin qurilgan. Aholi zich. Uzoqda e'tibor bergan bo'lsanglar mana Ozodlik haykali ko'rinib turibdi. Bu yerda mana Manhattan samolyot qanot to'sib qolyapti. Mana shu Nyu-York. Shunaqa odam zich. Joylarni mana